Rossiyada ham o'sha barcha o'sha rivojlangan yakin yirik korxonalarida, davlat korxonalarida har bittasida o'sha xalqaro standartlar doirasida shunaqangi etik komissiyalari, axloq-odob komissiyalari va shunaqangi xodimlarni axloq-odob qoidalari ishlab chiqilgan asosan ko'pchilik qismlarida. Bundan tashqari Rossiya konstitutsiyasida, bundan tashqari mehnat qonunchiligida xodimlarga bir-biriga nisbatan, rahbariyat tomonidan xodimlarga nisbatan hech qanaqangi o'sha kamsitish, ya'ni sha'ni qadr qimmatini kamsitish qo'yib bo'lmasligi aytib o'tilgan. Bunga nisbatan tashqari ma'muriy javobgarlik kodeksida maxsus javobgarlik ham bor. Shuning uchun o'zi qonun bo'yicha unaqangi narsaga salbiy munosabat mavjud. Lekin Rossiyani o'sha boshqaruv madaniyati bor, har bir joyda o'sha madaniyat bo'lgan kabi. Bu madaniyat O'zbekistonnikiga yaqin, afsuski. Lekin bu yerda ham o'sha ishlarga nisbatan rahbarlar tomonidan qanaqadir otalardek munosabat bildirish, ya'ni kim o'sha bir narsani tushuntirish paytida osonroq tushuntirish bo'ladi deb haqoratli so'zlardan, ya'ni kim ruscha mat deb qo'yadi, mat so'zlardan foydalanish, shunaqa bir so'zlar foydalanish bor. Hatto ba'zi qattiq haqoratlarni ko'rib qolamiz. Endi ba'zida bu narsani o'sha jamiyat tomonidan oqlanish holatlari ham bor, o'sha izohlarni ko'radigan bo'lsak ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni kim shunaqangi haqorat so'z bilan gapirsang osonroq tushuniladi, yengil tushunish bo'ladi, bo'lmasam oddiy odam tushunish qiyinroq, yetib borish qiyinroq degan shunaqangi bir eskicha bir qarash mavjud. Lekin Rossiyani o'sha ziyoli progressiv qismi tomonidan doim bu narsa salbiy munosabat bildirib keling. Endi O'zbekistondan kelayotgan migrantlar ham shunaqangi vaziyatga uchrashadimi, ya'ni Rossiyada shunaqa tahqirlashga uchrashadimi degan bo'lsak, afsuski tez uchrab turishadi. Bu narsa ko'pincha o'sha Rossiyadagi biz aytib o'tganimizdek boshqaruv madaniyatidan kelib chiqib, bundan tashqari bizni kelgan migrantlarimizni ba'zi rus tilini yaxshi bilmasligi yoki bir ish malakasini yuqori emasligi yoki o'sha ishlab turgan lavozimni yuqori emasligidan kelib chiqib, shunaqangi sha'ni va qadr qimmatini tahqirlaydigan, kamsitadigan holatlarda munosabat bildirish bor. Bunga tez uchrab turadi. Mana o'zi politsiya tomonidan munosabatdan ham bilinsa bo'ladi. Endi Rossiya qonunchiligida bunga nima deyiladi deyilsa, Rossiya qonunchiligida bo'yicha o'sha ma'muriy javobgarlik kodeksida javobgarlik mavjud. U yerda o'sha 50 ming rublgacha jarima yoki 15 sutkagacha qamoq ko'rsatib o'tilgan. Undan tashqari har bitta o'sha agar tashkilotni o'zida shunaqangi odob prinsiplari ishlab chiqilgan bo'lsa, qoidalar ishlab chiqilgan bo'lsa, o'sha qoidalari bo'yicha, odob prinsiplari bo'yicha javobgarlik ko'rish mumkin, ya'ni o'sha tashkilot o'zida. Bu bo'lishi mumkin har qanday qo'shimcha bonuslardan bermaslik o'sha xodimga nisbatan, undan tashqari o'sha lavozimdan chetlatish yoki boshqa bir lavozimga o'tkazish, hattoki o'sha fuqaro bilan mehnat shartnomasini bekor qilishga olib kelishi mumkin. Endi undan tashqari agar shunaqangi tahrirlangan fuqaro bevosita fuqarolar sudiga murojaat qilib, Rossiya qonunchiligi bo'yicha 50 ming rublgacha bo'lgan miqdorda yetkazilgan ma'naviy zararni qoplashga harakat qilish mumkin, ya'ni undirish mumkin. Shunga o'xshagan holatlar ham bor. Xo'p, endi agar Lukoyl bilan bog'liq vaziyatda bir narsaga men qo'shimcha qilmoqchi, e'tibor bermoqchi edimki, ya'ni o'sha ijtimoiy tarmoqlardagi izohlarda bir narsaga qaratilyapti, ya'ni undan u yerdagi qatnashganlarni o'sha millatiga, u chetdan kelganligiga e'tibor berilyapti ko'proq. Mening fikrimcha bu to'g'ri emas. Sababiki, kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha uning millati qanaqa, farqi yo'q, o'zbekmi, boshqami, chet eldan keldimi, O'zbekiston fuqarosimi, farqi yo'q. U rahbarmi, oddiy ishchimi, farqi yo'q. U boshqa bir fuqaroni boshqa bir fuqaroga nisbatan muomalasida bunaqangi sha'n va qadr qimmatni pastga uruvchi, tahqirlovchi so'zlardan foydalanish haqida hech kim haqqi yo'q. Bunga nisbatan jamiyatda aniq salbiy munosabat bo'lishi shart. Biz buning orasidan voz kechishimiz kerak. Ana shundagina bizning jamiyatimiz rivojlanib, millatlarga ajratilmasdan, kim bo'lishidan qat'iy nazar, o'sha korporativ etika doirasida, o'zaro hurmat doirasida munosabat bildirishga o'rganadi. Agar fuqaro ishchi agar uni professional tomonidan, ya'ni kasbiy malakasi tomonidan qoniqtirmayotgan bo'lsa, bu bo'yicha mehnat qonunchiligi bo'yicha jazo choralari bor, ularni qo'llasa bo'ladi va hech qayerda o'sha ish beruvchiga yoki rahbarga xodimlarni kamsitish yoki haqorat qilish vakolati berilmaydi.